Barselona Luis Diasni transfer qilmoqchi, ammo uning narxi o'zini oqlaydimi? Lamine Yamal keyingi mavsumdan 10-raqamni oladi va yangi shartnoma deyarli tayyor. Hansi Flickning va Rafinyaning shartnomalari uzaytirildi. Nemis murabbiyi qancha vaqtga Barselonada qoladi? Yangi darvozabon olib kelinadimi? Kutilmagan yurish ehtimoli. Barchasini ushbu videoda birgalikda ko'rib chiqamiz. Ishga kirishdan avval kanalga obuna bo'lishni unutmang. Qani, boshladik. Assalomu alaykum, Bo'riyev bilan futbol kanaliga xush kelibsiz do'stlar. Biroz tanaffusdan so'ng birgalikda allaqachon avj olgan transfer yangiliklari haqida gaplash uchun qaytdik. May oyining 2-qismiga kelib, Barselona allaqachon Ispaniyadagi 3 ta titulni o'ziniki qilib bo'lgandan so'ng, ispan mediasi transfer mishmishlariga to'lib ketdi. Juda ko'plab Telegram va YouTube kanallarida tasdiqlanmagan ma'lumotlar, fake xabarlar tarqalyapti. Ko'p kanallar ustida hattoki Husanov Barselonaga o'tdi degan yolg'on videolarni ham tarqatishyapti, ammo bizning kanalda doimgidek klubga yaqin bo'lgan juda ishonchli manbalarning insaytlari xabar qilinadi. Dastlab Barselonaning moliyaviy ahvoliga e'tibor qaratadigan bo'lsak, Laporta o'zining oxirgi intervyusida moliyaviy jihatdan yozda birga bir qoidasiga qaytishini tasdiqladi. Bu degani Barselona transfer bozorida erkinroq harakat qilish imkoniga ega bo'ladi. Barselonada yashaydigan va klubga yaqin bo'lgan marokashlik jurnalist Beyanat Ashrafning xabariga ko'ra, Ansu Fati, Pau Victor, Pablo Torre va Iñaki Peñalar jamoani yozda tark etishi kutilyapti. Shesnining kelajagi hozircha noma'lum. Unga klub yangi shartnoma taklif etgan, ammo hali polyak darvozaboni uni qabul qilgani yo'q va nihoyat Araujoning kelajagi esa hali noma'lum bo'lib turibdi. Esingizda bor, u shartnomasini yanvarda uzaytirgan edi, ammo so'nggi o'yinlardagi uning formasi va muxlislarning ommaviy noroziligi sabab ketish ehtimoli ham yo'q emas. Barselona sport direktori Deco kecha intervyu berdi. Unga ko'ra, klubning hozirgi asosiy diqqat e'tibori shartnomalarni yangilashga qaratilgan. Shundan so'nggina transfer bozoriga yo'l olishni ko'rib chiqishmoqda. Bu masalada allaqachon yurishlar boshlandi. U ham bo'lsa Hansi Flickning shartnomasi yangilanishi bilan bo'ldi. Nemis murabbiyning shartnomasi 2027-yilgacha uzaytirildi. Avvalgi shartnomaga ko'ra, u jamoada keyingi mavsum oxirigacha qolishi ko'zda tutilgan edi, ammo yangi shartnoma bo'yicha nemis murabbiyi keyingi 2 mavsumda ham Barselonada qolishi tasdiqlandi. Kecha ajoyib mavsum o'tkazgan Rafinha ham yangi shartnomasiga imzo chekdi. Uning muddati 2028-yilgacha davom etadi. Yangilanishi kutilayotgan shartnomalarning eng muhimi albatta bu Lamine Yamal bilan bog'liq. Ishonchli manba Memorabilia xabariga ko'ra, Yamal keyingi mavsumda 10-raqamni oladi va 18 yoshga to'lishi bilan yangi shartnomaga imzo chekiladi. Kecha Lamine va uning agenti Jorge Mendes o'rtasida uchrashuv bo'lib o'tdi. Klub vakillari hoziroq kelishuvni hal qilib qo'yishmoqchi, chunki tanaffus vaqtida boshqa klublar juda katta pullar taklif qilib, rejalarni buzib yuborish ehtimoli ham yo'q emas. Insaytlarga ko'ra, Yamal klubdagi eng ko'p maosh oluvchilardan biriga aylanadi. Laportaning fikriga ko'ra esa, futbolchining maoshi uning ko'rsatayotgan o'yiniga mutanosib bo'lishi kerak. Bundan tashqari, klubga darvozabon olib kelinishi ehtimoli mavjud. Jahon chempioni Emiliano Martinez Aston Villa bilan xayrlashdi. Mishmishlar chiqqan edi. Barselona uni sotib olishi mumkinligi va hattoki shartnoma taklif qilganligi bo'yicha, ammo ishonchli manbalarning xabarlariga ko'ra, klub uni shunchaki variant sifatida ko'rib chiqqan. Martinezning Barselonaga kelish ehtimoli juda ham kam. Bunga asosiy sabablardan biri albatta boshqa bir iste'dodli darvozabon. U Espanyolning yulduzi Joan Garcia yoki Juan Garcia ispancha qilib aytadigan bo'lsak, bu mavsumda La Ligadagi eng yaxshi darvozabonlardan biri bo'lib turibdi Garcia. Uning ayni paytdagi tovon puli 30 million yevroni tashkil etadi, ammo agar Espanyol quyi divizionga tushib ketadigan bo'lsa, bu summa 15 milliongacha tushadi. Garciadek darvozabon uchun mening shaxsiy fikrimcha 15 million yevro ajoyib narx bo'lar edi. Deco ham kechagi intervyusida Garcia haqidagi savolga neytral javob berdi va aytib o'tdiki, men darvozabonlar haqida gapira olmayman, ammo shuni aytishim mumkinki, Joan Garcia bizning skautlarimiz tomonidan kuzatilyapti. Biroq buning hammasi Shesnining qaroriga bog'liq. Unga klub 1+1 ko'rinishida, ya'ni 1 yilga shartnomasini uzaytirish imkoniyati bilan shartnoma taklif qilgan, ammo u esa hali shartnomaga imzo chekkani yo'q. Agar polyak darvozaboni qoladigan bo'lsa, Ter Stegen va Shesni ikkalasi keyingi mavsumda asosiy darvozabonlar bo'lib qolishadi, boshqa transferlar qilinmaydi.
Himoya chizig'ida esa hozircha yangiliklar yo'q. Yagona yangilik bu Erik Garsiyaning shartnomasi haqida bo'lyapti, ammo u hali rasman tasdiqlangani yo'q. Fabrizio Romanoning xabariga ko'ra, Garsiyaning shartnomasi ham yaqin kunlarda yangilanadi. Birma-bir birinchi bo'lib mana Rafinyaning shartnomasi, Lamine Yamalga shartnoma taklifi kelishuvga erishildi va bosqichma-bosqich transfer bozori ochilishidan avval Barselona shartnomalarni yangilab olishni ko'zda tutmoqda. Hujum chizig'ida esa holat qiziqroq, ya'ni chap qanot hujumiga Barselonada bir nechta variantlar mavjud, ammo so'nggi kunlarda chiqayotgan insaytlarning asosiy mavzusi bu Luis Diaz. Ispaniyadagi ishonchli La Ser nashrining xabariga ko'ra, Liverpool hujumchisini klubda afzal ko'ruvchilar ko'p, ammo uning narxi qimmatligi ham bor. Transfer Marketga ko'ra uning bozor narxi 85 million yevroni tashkil etmoqda. Liverpool qancha so'rashi hali noma'lum, ammo arzon bo'lmasligi aniq. Luis Diaz ning tanlovi hisoblanadi. Bundan tashqari insaytlarga ko'ra Flick ham bu transferga rozilik bildirgan. Diazdan tashqari ikkinchi nomzod bu Marcus Rashford, ammo u haqidagi xabarlar hozircha muzlab turibdi. Qishda esingizda bor, u kelishga juda yaqin edi Manchester Uniteddan ijaraga, ammo yakunda Ansu Fatining ketmaganligi sababli u Aston Villaga ko'chib o'tishga majbur bo'lgan edi. Bundan tashqari Leo va Nico Williams ham ro'yxatda mavjud, ammo kecha Laporta Williams haqida biroz qiziq gap aytib o'tdi. Laporta aytib o'tdiki, o'tgan mavsumda Olmo bilan birgalikda Williams ham bizning ro'yxatimizda bor edi, lekin menimcha hozir klub boshqa futbolchilarni kuzatyapti. Ya'ni bu messej berilyaptiki, Barselonani bir marta rad etgan futbolchiga qaytib bormaymiz degandek. Biz may oyidamiz, transfer bozori ochilishigacha hali bir oydan ko'proq vaqt bor. Turli fake xabarlar ham juda ko'p tarqalyapti, ammo 23-may holatiga ko'ra tasdiqlangan ma'lumotlar shulardan iborat. Yoz mavsumiga oz qolmoqda, juda ko'plab g'oyalar ustida ishlamoqdamiz. Kelasi videolarda yangi stillar, yangi kontentlar bilan chiqamiz. Bugungi video yoqqan bo'lsa, like bosing, yaqinlaringiz bilan ulashing. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling va doimgidek Visca el Barça.